Bugungi kunda oramizda juda ko'pchilik tarixdagi eng muhim g'alabalardan biri 1941-yilda qo'lga kiritilganini bilmaydi. O'rsha shahrining tumanlaridan birida raqibning yirik temir yo'l kesishmasi talon-taroj qilingan. Vermaxt armiyasi bilan bo'lgan to'qnashuvning boshlanishida Sovet qo'shinlari o'sha davrlar uchun yangilik hisoblangan quroldan foydalangan edilar va bu qurollardan albatta o'zbeklar ham mohirona foydalana bilganlar. U Katyusha deya nom olgan reaktiv minomyot bo'lgan. O'ylashimcha, uni nima uchun Katyusha deb nomlaganlarini hech qachon bilolmaymiz. G'alabaning tarixi ana shunday boshlangan. Biz bugun sizlarga mazkur harbiy texnikaning birinchi reaktiv qurilma Katyushadan tortib zamonaviy Tornado S tizimlarigacha bo'lgan tarixi haqida so'zlab beramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Janglarda g'alaba qozonish sirlari haqida bilib olishdan avval kanalimizga obuna bo'lish haqida unutmang. Bu yerda sizni eng qiziq ma'lumotlar kutadi. Olov zichligi haddan tashqari katta. Bombardimonchi harorati 800 gradusgacha yetdi. Metallni ham eritdi. 30-yillarda reaktiv artilleriya tizimlarini yaratish ishlari Germaniyada boshlangan edi. 20-yillarda ushbu mamlakatga tashrif buyurgan Mixail Tuxachevskiy Sovet armiyasi uchun ham aynan mana shunday tizim yaratishga buyruq beradi. 1933-yilda shu maqsadda reaktiv ilmiy tadqiqot instituti tashkil qilinadi. Oradan 4 yil vaqt o'tib, 1937-yilning 8-mart kuni raketali snaryad deya nom olgan yangi o'q-dori ilk marta sinab ko'riladi. Avvaliga sovetlar ham, nemislar ham bu kabi o'q-dorilarni kimyoviy qurollarni qo'llash maqsadida yaratishgandi. U esa ilk marta Birinchi jahon urushi vaqtida ishlatilgan, ammo oradan bir muncha vaqt o'tib, har ikki tomon ham ushbu g'oyadan voz kechdi. Tarixdagi ilk reaktiv snaryadlar Sovet armiyasi tomonidan yaponlarga qarshi kampaniya vaqtida qo'llanilgan. Bu vaqtda reaktiv snaryadlar samolyotlarga o'rnatilgandi. Biroq mazkur jangda ushbu o'q-dorilar katta natija ko'rsatmagan. Uchuvchilarga ushbu qurollardan foydalanish borasidagi ko'nikma yetishmay qolgan. Nishonga olish aniqligi ham yaxshi emasdi. Reaktiv artilleriyaning ilk namunalaridagi asosiy muammolardan biri nishonga olish uzoqligi bo'lgan. Nemislar Sharqiy frontda stvol uzunligi 1 metr 30 santimetrga teng reaktiv minomyotlardan foydalanganlar. Uning nishonga olish uzoqligi 7 kilometrdan kamroq edi. Samaradorlik, zichlik, nishonga olish aniqligi esa unchalik yaxshi bo'lmagan. Qurolning noodatiy tovushi borligi sababli askarlar unga Skripuxa deya nom ham berishgan. 1939-yilda ushbu ko'rsatkichlardan o'tib ketish uchun Sovet muhandislari snaryadning boshlang'ich yo'naltiruvchisi bo'lmish stvol uzunligini oshirishadi. Undan keyin esa uzoqlik ko'rsatkichlari ham oshirilgan. Ana shunda yopiq pozitsiyaga o'tkazilgan. Bu esa jang sharoitida tizimning yashovchanlik xususiyatini oshirgan. Biroq bu kabi konstruksiyani jang maydonida to'liq yengish juda qiyin edi. Bundan tashqari, maydonda reaktiv batareyalar ixchamligi ham muhim rol o'ynardi. Zero yashirin harakat qilish va tezkorlik bilan o't ochish holatiga kelish asosiy omil sanalgan. Muhandislar qurilmani ZIS-6 avtomashinalar bazasida qayta ishlashni taklif etdilar. Ko'pchilikka ma'lum bo'lgan BM-13 Katyusha aynan shu tariqa dunyo yuzini ko'rdi. Uni seriyali tarzda ishlab chiqarish buyrug'iga esa 1941-yilning 21-iyun kuni imzo chekilgan. Sovetlarning reaktiv qurilmalari Qizil armiyaning eng dahshatli quroliga aylandi. Odamlar undan qo'rqishar, unga qarab lol bo'lishardi. Ushbu qurol janglar yo'nalishini o'zgartirgan. 1945-yildan keyin Katyusha 1952-yilda Xitoy Xalq ozodlik armiyasining Shengan tog'idagi operatsiyalarda faol qo'llanildi. Shundan keyin esa Koreys yarim orolida ham ishlatilgan. Reaktiv artilleriyaning navbatdagi avlodi BM-21 Grad Sovetlar armiyasi tasarrufiga 1963-yilning mart oyida topshirildi. Ushbu tizim haligacha noyobligi bilan ko'pchilikni hayratga solib keladi. Dunyodagi aksariyat armiyalar undan nusxa olishga uringanlari bejiz emas. Grad ishlab chiqarilgandan keyin Amerika harbiy boshqarmasi zalp o't ochish reaktiv tizimlarining ikkinchi avlodini ishlab chiqish uchun tanlov e'lon qildi.
Graddagi asosiy o'ziga xoslik 122 mm snaryad va yig'iluvchi tirgak qismi bo'lgan. Bu esa ixcham blok yaratish uchun imkon bergan. O'z navbatida o't ochish zichligi va nishonni qamrab olish aniqligi ham oshgan. Ushbu qurilmaning yana bir ajoyib tomoni uni modernizatsiya qilish imkoniyati edi. Tizim foydalanishda ko'plab yillar davomida reaktiv tizimning parvoz uzoqligi 2 marotabaga oshib 40 kilometrni tashkil qilgan. Asosiy modelga tayangan holatda qurilmaning yengillashtirilgan Grad P versiyasi ishlab chiqarilgan. Ko'chma qurilma o'zini Vyetnamda juda yaxshi ko'rsata oldi. Hayratlantiruvchi jihatlar faqat shuning o'zi bilan tugab qolmaydi. Qurilma seriyali tarzda ishlab chiqarila boshlaganidan keyin aynan uning analogini turklar ham ishlab chiqdilar. Demak, Grad o'tgan yillar ichida o'z qiymatini zarracha yo'qotmagan. Sovet armiyasi bir joyda to'xtab qolishni aslo yoqtirmasdi. 1976-yilda Grad muhandisi Ganichev o't ochish uzoqligi 35 kilometrga teng bo'lgan uragan tizimini yaratdi. Bundan tashqari unda kassetali o'q-dorilar ishlatila boshlandi. Uragan armiya tasarrufiga topshirildi va Grad bilan bir qatordan joy oldi. Bugungi kunga kelib Grad o'z o'rnini tizimning eng og'ir modifikatsiyasi Tornadoga bo'shatib bergan. Gradning muvaffaqiyati muhandislarni shunchalik ruhlantirdiki, ular 60-yillarning boshiga kelib yana 10 yil oldinga chiqib ketishdi. Tez orada 300 mm o'q-doriga ega yangi qurilma loyihalashtirildi. Yangi tizim 70 km masofadagi nishonni mo'ljalga olishi mumkin edi. Ammo mudofaa vaziri Marshal Grechko loyihani yopib qo'ydi. Unga kerakli pulni yetkazib bera olmasliklarini aytdi. Reaktiv artilleriya 3-avlodining yangi tizimi bo'lmish Smerch 1987-yilda paydo bo'ldi. Uning 300 mm o'q-dorilari va 90 km o't ochish uzoqligi ko'pchilik mutaxassislarni lol qilib qo'ydi. Tizim kichik shaharni yo'q qilib yuborishi mumkin. Bugungi kunda yadroviy bo'lmagan o'q-dori bilan ishlovchi eng dahshatli qurol hisoblanadi. Bundan tashqari, snaryad parvoz vaqtida aylanishni o'zgartiruvchi maxsus blok bilan nazorat qilinadi. Kuzatuv esa yo'ldosh yordamida amalga oshiriladi. Undagi o'qlash mexanizmi ham butunlay o'zgartirilib, to'liq avtomat holatga keltirilgan. Endilikda har bir o'q-dori bir martalik konteynerga ega bo'ldi. Bu esa butun kompleks samaradorligini bir necha martaga oshirdi. Dunyoda mudofaa budjeti qurol-yaroqni rejali modernizatsiya qilishga imkon beradigan barcha mamlakatlar reaktiv artilleriyaga o'zgacha uslub bilan yondashadi. Biroq aksariyat holatlarda bu ilg'or namunalardan nusxa olish yoki Ikkinchi jahon urushi vaqtlaridagi nemis qurollari g'oyasi va prinsiplarini rivojlantirishdan iborat bo'ladi. Ular ko'proq kamtarona texnik xususiyatlarga ega bo'lgan bronetexnikalarga o'rnatiluvchi qurilmalarga diqqat qaratishadi. Bu boradagi yagona istisno holati AQShda bo'lib, u haqiqatdan qudratli zalb o't ochish tizimlarini yaratadi. Va bu tizimlar qudratli o'q-dorilarga moslangan. Bugungi kunda aksariyat mojaroli hududlarda qurol-yaroqdan foydalanishning yangi taktikalari ustun kelmoqda. Jang maydonlarida kichik va ixcham qurilmalar, puxta tayyorgarlik ko'rgan va yo'ldoshlar kuzatuvi tizimi bilan ishlovchi bo'linmalar kuchiga bo'lgan talab katta. Nishonlar va bespilotniklarni mo'ljalga olishda yuqori aniqlikdagi tizimlardan foydalanish ham reja qilingan. Reaktiv snaryadlar bilan zalb o't ochish tizimlari bitta urinishning o'zida dushmanning butun boshli diviziyasini yo'q qila oladi. Aksariyat mutaxassislarning fikriga ko'ra, bu narsa kelgusidagi janglarda talablarni oshirib yuboradi. Ustiga ustak bu kabi qurollar butun dunyoda faol ishlab chiqarilmoqda. Ustunlikka erishgan mamlakatlar ham oz emas. Misol uchun 2017-yilning fevral oyida Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoyguga yangi zalb o't ochish tizimi Tornado S taqdim qilindi. Ushbu qurilma 200 km uzoqlikdagi nishonlarga nisbatan o'ta katta aniqlik 1 metrgacha bo'lgan farq bilan ishlaydi. Bunday ko'rsatkichni ta'minlab beruvchi narsa GLONASS navigatsion tizimi tarkibiga kiruvchi yo'ldoshlar guruhi hisoblanadi. Uni Sovet ittifoqi davrlarida o'tgan asrning 80-yillari avvalida ishlab chiqara boshlaganlar. 20 km balandlikda 24 ta apparat kerakli qatlamni
hosil qiladi va Tornado S'ning reaktiv snaryadlarini aniq nishonga borib tegishini ta'minlaydi. Aslida haqiqiy jang sharoitida avtonomlik ko'proq qadrlanadi. Hech kim qurol-yarog' ishlab chiqarish vaqtida uning haqiqiy jang sharoitida aloqa yo'qolib qolishi ehtimolini hisobga olib yaratilishini yashirmaydi. Dunyodagi aksariyat reaktiv tizimlar ham mana shu jihatni hisobga olgancha ishlab chiqilgan. Ular uchun boshqaruvdagi zanjir uzilishi dahshatli holat emas. Bu kabi sharoitda Tornado S qipchoq bespilotnigi bilan birga ishlashda davom etadi va nishonni mustaqil ravishda mo'ljalga oladi. Raketalar uchirilgandan keyin parvoz vaqtida o'z harakat yo'nalishini o'zgartirishi ham mumkin. O'rganish, o'zgarish, maxsus o'rnatma boshqaruv blogi hisobiga amalga oshiriladi. Keyin esa navigatsiya tizimi hududga moslashadi, joylashuv o'rni va parvoz yo'nalishini aniqlaydi. Bu jarayon 200 kilometrlik parvoz mobaynida yakunlanmaydi. Shu tariqa ushbu jihatlar mo'ljalga olish aniqligini oshirish uchun imkon yaratdi. Bu esa o'z navbatida harbiy qismni qisqartirish imkoniyatini beradi. Aniqlik bilan ishlash yakuniy ko'rsatkichlarni bir necha marotabaga oshiradi. Yoqilg'i va parvoz vaqtidagi nazorat tizimida ham o'zgarishlar bo'ldi. Bugungi kunda Tornado S reaktiv artilleriya tizimlarining ilk namunalariga xos ravishda o'z vazifasini a'lo darajada uddalayapti. Uning harbiy imkoniyatlari dushmanni tormor keltira olishi va mag'lubiyatni tan olmasligi esa tahsinga sazovordir. Do'stlar, agar sizga ushbu videoroligimiz yoqqan bo'lsa, ayamasdan layklaringizni bosavering. Biz sizga oldindan bundan da qiziqarli videoroliklar tayyorlab qo'yibmiz. Yana ko'rishguncha xayr.